Assalomu alaykum, assalomu alaykum, подписчик larim. Men sizlarga bog'im bilan tanishtiraman. Bitta anor, bitta boshqa meva ekkanman, chunki anor har bir mevani o'rtasida bo'lib. Bu yerda bexa ekkanman, yonida anor, yana bexa, olicha, yonida anor. Mana bu yerda anor, yana buni orasiga ekamiz. Bu yerda yana anor yo makka ekamiz, брат, katta daraxt bahorda. Bu yerda anor, yana makka ham ekamiz. Mana anor, mana bu yerda nok, mana nok, anor, anor. Mana buni orasiga ham ekamiz, mana bu yerga ham ekamiz. Mana buni orasida olicha bor. Mana bu yerda anor bilan xurma, bu yerda mana olma, mana bu yerda anor, xurma, anor, orasiga narsa ekamiz. Mana bu anjir, shaftoli, anor, anor.